kimyoviy muvozanat oltmish oltinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha oltmish to'rtinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi reaksiya tenglamasi berilgan so plus suv hosil bo'ladi karbonat gidrid plus vodorod sistemada is gazining muvozanat holatdagi konsentratsiyasi nol ikki mol taqsim litr suv bug'larining dastlabki konsentratsiyasi bir taqsim ikki bir butun ikki mol taqsim litr muvozanat holatdagi vodorodning konsentratsiyasini aniqlang n a d m bir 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 moddalar yonidagi koeffitsiyentlarni hammasi birga teng bizga berilgan muozanat konsentratsiyasi is gaziniki s o'n ikki nol ikki va suv bug'larining dastlabki konsentratsiyasi bir butun ikki km birga teng ekan muvozanat konstantasi bu yerda ham birga teng bu kp emas ekan hozir man oldingi masalalada ham buni kp km va kp bir biriga teng bo'lmaydi deb aytganman ba'zi joylarda oldin konstanta равновесia ya'ni muvozanat konstantasi shunday ifodalanardi k r ya'ni konstanta ravnovesiya degani bildirardi hozir esa buni kp deb tushunadi ya'ni, yani partsial bosimlar bo'yicha muvozanat konstantasi hozir bir narsa ko'rsataman mana bu yerda muvozanat konstantasi hozir shunchaki k deyiladi ana k x bor mol ulushlar bo'yicha ya'ni mol ulushlar bo'yicha konstanta topilsa k ix bo'ladi agar partsial bosimlar bo'yicha konstanta hisoblansa kp bo'ladi agar konsentratsiyalar bo'yicha hisoblansa ks hozir bizada mana shu ikkalasi ham ks bo'lishi kerak yoki umuman k deb qo'yish kerak belgilar ham hozir eskirgan belgilar bular hozir bular ishlatilmaydi hop umuman olganda tushundik biza ikkalasi bitta narsaligini endi masalani ishlashda davom etamiz qanchadir suv reaksiyaga kirishgan aytaylik k shunda so ham x mol bo'ladi so ikkidan x hosil bo'ladi vodoroddan x hosil bo'ladi bular dastlab yo'q nol x bu esa nol ikki demak x kvadrat kmni topadigan bo'lsak agar

nol butun ikki x barobar x kvadratga endi bu yerdan x kvadrat plyus nol x minus nol barobar nol degan kvadrat tenglama kelib chiqadi kvadrat tenglamani oldin ham bitta masalada ishlaganedik bu masalada ham shu kvadrat tenglamani ishlashga to'g'ri keladi demak

x joyda 0,2 b ni joyda 0,2 turibdi minus 0,2 plus minus ilzosda 0,2 nol kvadrati 0,04 minus demak to'rt asi bu yerda 4 ko'paytirilgan minus nol turd, ya'ni 4 ko'paytirilgan 0,24 nol butun to'qson olti bo'ladi minus nol butun yigirma to'rt bo'lsa minus nol butun to'qson olti bo'ladi minus nol butun to'qson olti bu yerda minus bilan ikkalasi plus bo'lib ketadi minus nol butun to'qson olti ikkalasi demak plus bo'ladi bu yerda xullas do'stlar mana bu yerda yaxshi ko'rinmay qolgani uchun ildizdach bir chiqadi hisoblab ko'rishinglar mumkin 0 butun to'qson olti plyus nol butun nol to'rt minus minus bilan bir minus plyus bo'ladi bu yerda va bir bo'ladi ildiz ostidan birni ildizidan bir chiqadi baribir ho'p ikki a a bu yerda birga teng o'sha uchun ikkini o'zi bo'ladi endi birni qo'shsak minus nol ikkiga nol butun sakkiz bo'ladi nol butun sakkizni ikkiga bo'lsak nol butun to'rt bir barobar nol butun to'rt endi minus nol butun ikkidan birni ayirsak minus bir butun ikki uni ikkiga bo'lsak minus nol olti chiqadi bizaga minuslik javob kerak emas chunki reaksiyaga kirishgan mol minusda bo'lmaydi demak nol to'rt ekanligini topdik nol to'rt bo'lgan x barobar nol to'rt bizga so'rayapti muvozanat holatdagi vodorodning konsentratsiyasini aniqlang vodorod konsentratsiyasi muvozanat holatda nol to'rt bo'lishi kerak s variant